yaxshi ko'rib bo'lgan, lekin kiymaydigan kiyimlarim. Ustundagi koftani ham bugun birinchi marta ko'chaga kiyib chiqdim. Videolarga kiyib chiqaman, uyda ichida, lekin ko'chaga hali kiyib chiqmagan edim. Bu koftani ham yaxshi ko'rib bo'lganman. 2000-yilda vaybini beradi, lekin kiymaganman. Bilmayman nimaga. Keyingisi mana shunaqa ko'ylak. Bu ko'ylakni faqatgina o'tgan yil bir marta video uchun kiyganman, atab ko'chaga kiyib chiqmaganman. Bilmayman nimaga. Bo'lmasa yaxshi ko'raman. Keyingisi bu yubka. Bu yubkani ham video uchun kiyganman. Ko'chaga faqat bir marta kiyib chiqqanman xolos. Nimaga kiymayapman bilmayman, lekin yaxshi ko'rib bo'lganman. Hozir ham yaxshi ko'raman. Keyingisi bizada mana shu shim. Bu shimni ham faqat 1-2 marta kiyganman xolos. Bo'lmasam olganimga уже 2 yildan oshyapti. Umuman kiymaganman, yangi deb turibdi. Lekin yaxshi ko'raman. Hop, bizada keyingisi. Buni ham yaxshi ko'rib olganman, lekin ko'chaga ham, uyga ham kiymaganman. Даже video uchun ham kiyib chiqmaganman. Buni yaxshi ko'raman. Okay, keyingisi bizada bu. Вообще cool narsa. Juda ham yaxshi ko'rib, sevib olganman Zaradan. Lekin bir marta ham kiymaganman. Даже video uchun ham, ko'cha uchun ham kiyib chiqmaganman. Bilmayman nimaga. Mana bunaqa kofta juda ham chiroyli. Yaxshi ko'rib olganman, lekin hali kiymadim. Bilmayman nimaga. Okay, bu oxirgi seriya. Ko'rganlar uchun rahmat. Menga obuna bo'lib qo'yinglar. Bye bye.